Azamat, bu uyga ish yomon ko'p, jo'ra. Заказ katta olayotgandasan. Qachon bitiramiz bu uyni? Qara, bizaga maydaroq заказ chalar ol, qilaylik, ketaylik dedim. Ahvolni qara, ey, ko'pligini. Ey. Bu ishlar boku, mana boku моральный eziyatda. Yomon ko'p ish. Charchab ketdim, bilasanmi? Biza bir dacha pachaga bir 2-3 kun dam olib kelmasam bo'lmaydi-da. Usta, bu o'zi 4 kun dam olib bugundan chiqdik ishga. Uyni shunaqa shunaqa deb uyni egasi bitta pul berdi deb ertalab mani chaqirib boy. Ya'ni pul berdi deganim mani sotib ol degani emas-ku. Ye. Mana bunaqa qilib imo ishora qilma. Ziqnani ziqna deydi, garangni garang deydi. Toza ahmoq qildik. Обед ga bergan ovqatini ko't deymi o'zi? Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? To'g'risini ayting. Shu men bilan ishlashga shogird arziydimi yo'qmi? Ustozga o'xshaydi bari shogird. O'xshaydi, ha? Orqaga tortyapti bu ishni. Man ishlaylik, mana bu mana shu voq qilaylik deyapman mana. Shu voq qilaylik, bo'laylik, ketaylik, pulni olay desa. Uxlaydimi? Ey, bilmayman. Shu bitta gapni gapiraman, sizdagi odamni ko'rmadim man. Juda ham zo'r odam ekansiz. Bizlarga yaxshilik qildingiz har joyga.